Ajrashaylik. Guruch tirikmi? Ana sizlar guruchlarni ko'p suv icharkanda biza deziradan qilib o'rganganmiz. Lazerda yeyishgansizlar-da. Biz ham kelin bo'lgan ekanmiz, guruchdan ayb topmagan ekanmiz. Bu ham bahonada. Ajrashaylik. Senlik echim turing. Bitta plyus qo'shmabsan-da, 18 plyus bo'lardi. Ajrashaylik. Nimaga? Duxobkalang yaxshimiz ekan. Olov bermadi, shishmadi. O'zi qancha tuxum solganman man. Biz ham mana shu duxobkada to'rt pishirganmiz, po'rsiqday po'rsiqday bo'lardi. Bahonada. Ajrashaylik. Jimji, jimji. Ajrashamiz, ey. Nimaga yana? Tandiringiz qiyshiq, nonimni kuydirib yubordi. Bahona bu, tandir yappa yangi, xo'pmi? Ajrashaylik, ey. Ajrashib ketaylik. Nega? Mana moshinkangiz bo'lmaydi. Otangiz ishtonini rangini ko'ylagingizga urib yuborgan. Bavi parashugida yo'q. Xomashyosi Germaniyadan olib keltirilgan. Shuni to'g'riga qaynagan suvni solasan, ko'ylaklarni, kiyimlarni shunday uvitib qo'yasan, dog'larni hammasini ketkazadi. Oq kiyimlarni oppoq qiladi, allergiya ham chaqirmaydi. Shunday yuvgin, bo'taloq. Biz bechora o'zi yani kulida yuvar edik, oppoq bo'lar edi. Bahonada. Onangizni ovozini o'chiradi. Onadan ketma. Onadan ketma. Qanaqa onadan ketyapman, ovozini o'chiring deyapman. Ona, Ha, xush kelibsizlar mehmonlar. Qani to'rda o'tinglar. Yaxshi keldinglarmi? O'ting, o'ting. Kelin! Labbay. Oshni o'zim qilaman, sharmanda qilasiz. Ajrashamiz. Bugunmi? Bugun payshanbami? Opa, biz osh yegan keldik, shovla qildingizmi? Olov pasib qoldi-da. Qilolmayman deylar, ayajon. Sen guruchni bahona qilyapsan, siz olovni bahona qilyapsizlar. Tan olib qilolmayman deylar bahona qilmasdan. Ajrashaylik. Bu uyda hamma ajrashadi. Bu uyda hamma ajrashadi. Hayot bu komediya, kim uchun tragediya?